Demak, biz esa davom etamiz. Mazkur guruhda 12 ishtirokchi qatnashmoqda va navbat bo'yicha meksikalik Karla Diasga hozir imkoniyat beriladi. Uning lenta bilan dasturini hozir tomosha qilamiz. Adashdi. So'nggi lahzada aynan o'zining sevimli anjomlaridan biri lentani yilib olishda xatoga yo'l qo'yapti Meksika vakili. Aynan mazkur dasturda u 2019-yili Pan Amerika, nufuzli Pan Amerika musobaqasining sovrindori bo'lgan, bronza medalni qo'lga kiritgan va mana qarang, xato